Bir chiroyli, шикарный bo'lib chiqqan kuxnyamizni Urganch Cityga qurib berdik bugun, xudo xohlasa. Balandlarini дуб цвет da Agat firmaning akrillaridan foydalanganmiz. Stollarni Eron yog'och цвет larda, mana дуб цвет larda qo'yib berganmiz. Oq и yog'och цвет lardan foydalanganmiz bu kuxnyamizda. Bu yerlarida hali endi gazlarni oladi ekanlar. Keyin вытяжка larni ham endi olaman dedilar. Мойка larni ko'p funksiyali мойка dan qo'yib berganmiz. Yaxshi мойка lardan. Bu yerlarida qoshiq qo'yadiganlari. Ichlari полки. Без ручка variantda. Dapalari без ручка, pastlarida ruchkali variantda ishlab berdik. Kimga shunday kuxnya mebellar kerak bo'lsa, bemalol Asar mebelga aloqaga chiqaverasizlar.